Ko'pchilik so'ragan qator rollarga ishlov berish uchun bir sepli hamda ikki sepli гусеница li motobloklarımizdan yangi partiyalar kirib keldi. Hozir bular qisqacha ma'lumotini hamda narx-navoni tashib o'tib ketaman. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastida nomerlarimni qoldiryapman, aloqaga chiqishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, ko'pchilik aytyaptiki, "Uka, man pomidor ekanman, qalampir ekanman, buxtirin ekanman yoki чеснок ekanman. Shuning uchun man xullas qora ekinchiman ekanman. Dalalarimga, uyimga ekanman. Manga orasini kultivatsiya qilib berish uchun гусеница kerak" degan ekan. Shu гусеница li motobloklarımizdan bir sepligi hamda ikki sepligi yuqori turi benzinli hamda солярка li variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Hozir bilan qisqacha tanishib boshlayman. Birinchi bo'lib ikki sepli variantini tanishtiraman. Ikki sepli variantini, xo'p, yuqori turlar солярка ular 3 litrli bo'ladi. Yurg'izish joylari заводной orqali bajariladi kerak. Seplari original pechatlangan sep hisoblanadi. Qayerdan qanaqa гусеница motoblok olishingizdan qat'iy nazar, albatta bir qator seplarga qarab qo'yasizlar. Seplari agar pechatlangan bo'lsa, u original, bemalol yeringizni ichiga solib ishlatsangiz, uncha tez sinib yoki uzilib ketavermaydi. Pechatlangan original sep bemalol siz ishingizni qilib bera oladi. Rullarni esa kerak tepaga hamda pastga qilib ishlata olasiz. Rullari 360 gradusga aylanib bera oladi kerak. Xo'p, gaz bersangiz o'zi оборот oladi hamda bu avtomat коробка, скор pastga qilib joylashtirilgan. Скор pastga qilgan sababi, aytib o'tganimdek, 360 gradusga buriladi deyapman. Xo'p, скор ga urib qo'ydingizmi? Mana shu qizil nuqtani ezsangiz, keyin u jilib beradi. Agar скор ga urib, bor gazga ham qo'yib olsangiz ham u yurmaydi. Sababi mana shu qizil nuqtani ezganingizdan so'ng oldiga yuradi kerak. Harakati через ремень orqali ishga tushadi kerak. Xohlaganlar солярка ga ham olishinglar mumkin. Ikki sepli гусеница motoblokimizni, xo'p, yuqori turi солярка emas, benzinligi bo'ladi bu. Yurg'izish joylari заводной orqali satrda emas, воздухный filtr ham масляный filtr qilib ishlangan bo'ladi. Buni ham harakat через ремень orqali, seplari original pechatlangan sep, rullar 360 gradusga aylanadi. Tepa pastga регулировка lar ham mavjud. Xo'p, bunda ham xuddi o'sha скор lar pastda, gaz bersangiz ham yurmaydi. Mana shu holatda o'chirib yoqish bitta knopka orqali. Xo'p, undan keyingi bir sepli гусеница motoblokimizni yuqori turi солярка. Солярка bloklari 3 litrli, yurg'izish joyi заводной orqali bo'ladi. Воздухный filtr ham масляный filtr qilib ishlangan bo'ladi kerak. Rullari 360 gradusga aylanadi. Bunda yechib aylantirasiz. Tepa pastga регулировка lar mavjud bu tomondan. Gaz bersangiz o'zi оборот oladi. Bu ham avtomat коробка. Скор ga solib qo'ydingiz, joyida turaveradi. Faqatgina gaz bersangiz, keyin yurib bera oladi kerak. Bunda ham harakati через ремень orqali ishga tushadi. Seplari original pechatlangan sep bo'ladi, ko'rib qo'yishinglar mumkin. Harakat ko'rasizlar. Xo'p. Undan keyingisi benzin bo'ladi yuqori turi. Benzin bloklari 5 litrli, yurg'izish joylari esa заводной orqali bo'ladi. Воздухный filtrlari масляный filtr qilib ishlangan. Bunda faqat boshqaroq tomoni 360 gradusga rullar aylanmaydi. Faqatgina tepaga, pastga bo'ladi. Xolos. Oldiga ikkitadan, orqaga bittadan скор lar mavjud. Bunda ham скор ga urib gaz bersangiz, keyin yuradi. O'chirib yoqish bitta knopka orqali bajariladi. Oldida juda ham chiroyli qilib ishlangan дуга lar ham mavjud. Seplari original pechatlangan sep, harakat через ремень orqali ishga tushadi. Bir turga harakat bergandan so'ng bu o'zi aylanib kultivatsiya qilib bera oladi. Kimga qanaqasidan kerak bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqib qo'yasizlar. Manzilimiz Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agro servis do'koni bo'ladi kerak. Оптом bazani birinchi склад qo'ldan xarid qilib olaman deb yurgan ekanmiz. Pastdagi nomerga aloqaga chiqib qo'yasizlar. Xayr, joninglar sog' bo'lsin.